agar birinchi marta ekler tayyorlayotgan bo'lsangiz hech qachon 15 besh sekundli videodan ko'rib qilmang kerakli idishimizga saryog' suv sut tuz shakar solib eritib olamiz ketidan elangan unni birdaniga solib yaxshilab aralashtiramiz massa quyuqlashishni boshlaganda gazni o'chirib yaxshilab aralashtirib olamiz xamir holatiga kelganda yana gaz yoqib xuddi shunaqa idishga yopishib qoladigan bo'lgungacha aralashtiramiz tayyor massani boshqa idishga solib taxminan besh minut xona haroratida sovutamiz tuxumni bittadan solib mikser yoki venchikda aralashtiramiz eng yaxshisi ikkita tuxum solganingizdan keyin ikkitasini atalab oling va oz ozdan soling ana o'shanda suyulib ketmaydi massa suyulib ketsa uni hech qanaqasiga quyultirib bo'lmaydi un qo'shib bo'lmaydi shu sabab ikkitadan keyingi tuxumni atalab oz ozdan soling xuddi shunaqa quyuqlikdagi massa bo'lishi kerak tayyor zavarnoylarni qizib turgan pechda yigirma 20 minut ikki yuz gradusda yigirma minut bir yuz sakson gradusda pishirib olamiz hammaga yoqadigan medaga tegmaydigan zavarnoy krem tayyorlaymiz shakar vanilin un kraxmal tuxum sarig'i sutni yarimini solib yaxshilab